assalomu alaykum aziz do'stlar bugun sizlar bilan adiblar xiyobonini boshqacha obzor qilamiz qani yes. ketdik 2017 ming yil o'n aprel kuni xiyobonning g'oyaviy loyihasi ishlab chiqildi 2020 yil 20 may kuni adiblar xiyoboni rasman ochildi sakkiz gektardan ziyod maydonda adiblar xiyoboni yaratildi bu yerda alisher navoiy haykali va uning 20 dan ziyod shoir va adiblarning haykallari mavjud o'zbekiston madaniyat va san'ati ko'rgazmasi binosi rekonstruksiya qilinib o'zbekiston tarixi davlat muzeyining filiali ya'ni toshkent muzeyi barpo etilgan bu yerga eng yaqin metro bekatlar milliy bog' metro bekati va xalqlar do'stligi metro bekati baribir milliy bog' metro bekati yaqinroq